yotgan tizim boshqaruvdagi davlat hech qachon siyosiy konkurensiyaga mana masalan qidirnazar aka yo man bilan konkurensiyaga borishga qo'rqishadi qo'rqmasa unaqa ish qilmaydi mana masalan mani ham orqamda mana turkiyada odam yuribdi u ham mana ertaga o'zbekistonga borsam ham boraman xudo xohlasa baribir orqamda odam bo'ladi u yuzga yuz kimdir chaqiradi yani, yani, yo prokuraturaga chaqiradi yo bo'lmasam milliy xavfsizlikka chaqiradi balki aeroportdan o'tayotganimda chaqirib masalan o'zicha bir balo savol javoblar qilsa kerak manimcha endi xuddi haligi to'g'ri odam bo'lgan bo'lib chunki mani bir jinoyat yo xalqqa qarshi bir ish qilgan ishim yo'q ya'ni bu nima deydi asosi yo'qda haligi bunaqa qilib odamni tergashga yo kuzatishga inson haq huquqlarini poymol qilish ya'ni buni o'zi bir jinoyat ya'ni qonun himoyachilarini o'zi jinoyatga yo'l qo'yishadi bu hozirgi qilayotgan ishlari ham masalan o'sha şey, qidirnazar akaga qilinayotgan ishlari ham hammasi tartibsizlik ya'ni qonunga xilof ishlar ya'ni ba'zi bir tartibsiz odamlardan foydalanish qilib insoniyatni tarixida qanaqangi bir eng tubanli haligi tubanlik hisoblanadigan yomonlikni ham eng tubanligini nimasi bo'lsa hammasini qo'llashyapti lekin inshaalloh alloh borki alloh borligini bilamiz birovga chox qaziysan o'zing yiqilasan deb qo'yibdi bir kun keladi inshaalloh bularni o'zi hammasi bu o'zi qazigan choxga yiqiladi yiqilishyapti ham balki bu dunyoda yiqilishemas lekin keyingi hayoti aniq bularni hammasini o'shaning uchun biz ham qo'rqmaymiz agar ertaga biza bilan ham mana shunaqa ishlar bo'lgan bo'lsa qo'rqmaymiz ya'ni chunki haligi aytishadiku mard bir marta o'ladi nomard ming marta o'ladi mana mana bu yerda so'kinib o'tirgan nomardlar endi bular qo'rqoq odamlar ya'ni halig bularni hozir bu yerda kimga xizmat qilayotganini xudo biladi o'shaning uchun yani siyosiy konkurensiyaga tayyor emas bulardi qo'rqadi chunki yutqizib qo'yadi masalan meni qo'ysa nomzodlikka man yutaman ya'ni unga ishonchim komil mani bir siyosatchi ko'rmasa ham хотя бы mana shu umid qiladida kimlardir bor balki yaxshi bo'lardim ну yaxshi bo'lishi aniq chunki man bilaman o'zimga ishonman prezdet bo'lsam o'zbekistonni gullatib yuboraman man bunga ishonaman yuz foiz ishonaman chunki bu gaplarni manga olloh gapirtiryapti ya'ni tilimni kalimaga olloh keltiryapti ollohni buyrug'i bilan o'zimdan o'zim olloh agar bir daqiqaga unutsa bandasini bandasini masalan gapirmasin desa gapirmaydi ya'ni olloh qismati bo'lgani uchun gapiryaman bu narsalani o'zim yozib olib o'i'q bu саmа собо haligi nima deydi u nima shunaqa anaqada bu bir hali tabiiy anaqa o'shnin uchun so'z erkinligi masalan bo'lishi kerak so'z erkinligi yo'q mana masalan blogerlarni orqasidan hali quvlab yurishibdi quvlashga shuncha odam bor yurtimizda o'g'ri bor noto'g'ri ish qilayotgan qancha ular hammasi bemalol yuribdi lekin haqiqatni gapirganlarni quvlab yurishibdi haligi bir marta bundan bir qanchadir yarim yil oldinmi bir yil oldinmi abdulla qodiriyni rasmini taqishdi butun toshkent bo'ylab man o'shanda kulgim keldi nimaga taqishgan ekan deb buni rasmini sotgan o'zimiz bo'lsa abdulla qodiriyni endi uyalmasdan rasmini ham taqyapmiz nima uni tiriligida qadr qimmatiga yetishi kerak edi tiriligida o'sha paytda ham siyosiy ko'r bo'lgan ota bobolarimiz o'zini o'sha abdulla qodiriysini cho'lponini sotib kimlar kimlarnidir surgun qilib kimlarnidir ottirib o'zlsi russiyaga qul bo'lib yetmish yil haligi xor uh, nima deydi xor bo'lib haligi o'zini tilini o'zini urf odatini yo'qotib haligi qizlariga haligi nima deydi hali ruslashib ketdid ochu sochuv kiyinib qilib aro ichib aro degan narsa manimcha bo'lmagan ham bo'lsa kerak oldin ichib haligi aro ichishni ham bular o'rgatdi ya'ni bizaga ya. shuncha narsalar qolib ketdi haligi dabdalagarchilik zilzila bo'lganda ham kelib domlarni qurib o'rislarni o'zi ko'chib oldi i o'zbeklarni shoptoi qoqib ham mana undan keyin mana karimov davri keldi karimov ham o'zi mustaqillikka qarshi qarshi bo'lib oxiri uddaburonlik qilib mustaqillikni olib kelgan odam bo'lib olib u keyin haligi издеваться qildi xalqni ustidan xohlagancha bunaqa joyda ya'ni конечно siyosiy konkurensiya bo'lmaydi qo'rqishadi kariyev payti umuman hozirku internet anaqalar kuchayib odamlar sal sal bo'lsa ham o'zini hoir har bitta odamni o'zini ozgina bo'lsa ham o'zini telefoni himoya qilyapti masalan kuch ishlatar tizimlar yo qonun himoyachilari fuqarolarni himoya qilayotgani yo'q hammasi o'zini interesini himoya qilyapti ya'ni qaysi bir fuqaroni ishini himoya qilyapti hech qaysisi o'zini interesini himoya qilyapti nimani hisobiga o'zini interesini himoya qilyapti ya'ni davlat mansablor mansabdor shaxslarni shaxslarni aytganini qilgani uchun o'zini interesi himoya qilinadi ya'ni himoyachilar kuch latartiz hammasi mana boya o'qidim o'qituvchilarni qadr qimmati yo'q barcha masalan o'sha kuch ishlar tizimidagilarga uy berishadi yo yana bir bolalar qanaqadir o'zini privilegylari bor deyishadi haqiqatda chunki ular himoya qiladida hozirgi bizani masalan siyosatimizni noto'g'ri o'zbek siyosatini noto'g'ri boshqarayotgan xalqimizni shunaqa kambag'allik darajasigacha tushishiga sababchi bo'lgan insonlarga ular ularga himoya ularni ular himoya qilgandan keyin ularni halii shunaqa narsalar bilan hali nima deydi подачка deydi unihalii подачка bilan aldashadi ya'ni lekin uni xalq uchun to'g'ri xizmat qilsa ham masalan u haqli ya'ni olishga halii xalqqa qarshi bo'lib xizmat qilsa lekin xalqqa hech narsa yo'q ya'ni o'shandan keyin o'qituvchilar конечно xorbo'ladi o'qituvchilik kasbi o'zi o'qituvchilar o'zi eng ko'p pul olishi kerak chunki biza hammamizga o'qituvchi ya'ni prinsipga borganda shu bog'cha pasidan boshlanadi ya'ni o'qituvchidan ya'ni o'qituvchini qadr qimmati yo'q joyda o'quvchini ya'ni o'qiganni ya'ni bizani qadr qimmatimiz ya'ni bilimni qadr qimmati bu yo'q ya'ni bilim bo'lmaydi nimani xor qilasan o'shanga zor bo'lasan ya'ni o'qituvchilarni xor qilib qo'yaymiz o'ttiz yildan beri o'shaning uchun ham bilimsiz bir manqurt xalqqa aylandik chunki o'qituvchilarni xor qildik na bir dunyoviy ilmimiz bor mayli dunyoviyni ham qo'yr bir diniy ilmimiz bor bizani haligi din ilmi bor <laughs> xalq hech qachon manga an bittasi chiqib sizni deydi dinga kirganingiz din uchun emas ekan deydi gapni qa mani dinga kir mani dinga tekinga ham kerak emasman man dinga din manga kerak manga foydasi dinga kir agar din dinga bir amal qilib bir besh vaqt namozimni o'qib ro'zamni tutib o'sha insonni olloh buyurgan farzlarini qilib yura olsam manga buni foydasi shu ollohni bizaga bergan dinidan foydalana olsam dinga tekinga ham kerak emas bizga o'xshagan chalan musulmonlar din dindir islom dini olloh yaratgan ollohni muhofazasida xohlagan paytda dars ketadi xohlagan paytda rivojlanadi ollohni xohlagan payt biza qilolmaymiz bu ishni тем более bizani ko'ryapsizlar mana domlalarni chiqib gapirayotgan gaplarni jonga tegdik jonga tegsam nima bor jasurbek chiqib keting sizni birovnima ushlab o'tiribdim bu yerda o'shaning uchun nima deydi halol to'g'ri bo'lishlik ya'ni to'g'ri bo'lishlik ya'ni u to'g'rilikda ya'ni to'g'ri mana shundoq to'g'ri